alloh ularning ang yomon amallarini yo'qqa chiqardi ularga qilgan ang yaxshi amallar bo'yicha savob bei alloh bandisiga ya'ni muhammad alayhissalomni qog'lashga va ununga yordam berishga yetarlik emasmi ular seni allohdan boshqa mabular bian qo'qitdi alloh gumrah qilgan odamni hech idoat qilguchi bo'lmaydi alloh hidoyat qilgan odamni hech ozdirg'uvchi bo'lmaydi olloh g'olib dushmanlarni jazolguchims

unna tavakkul qilsin yana hamma ishini allohga topshirsin aytqinki ey qavmim sizlar o'z holinlar bo'yicha ishlanlar man mə o'z holim bo'yicha ishlayman silar uzun qoay oliuchi azobni kimga mangulik azobnikitushbilsa kini uchun haq bilan no qidi kimki hidoyat topadi kan o'zi uchun hidoyat topgan bo'ladi kimki ozi kan

ular fikr yurgizmadi balki allohni qo'yib shapoatchilarni tutdi ayanki ua yana shapoatchi a hech narsaga qodir bolmaan va hech narsani sezmaydigan tursini ani shapoatchi tuta shaoatni hami allohni ilkididir hech odam allohning iznisiz shapoat qilmaydi allohnin dargoya qaytirild

yana shuningdek birasi ko'p narsa bo'ladigan bo'lsa qiyomat kundiki qattiq azob uchun uni fidya bergan bo'ladi ulara alloh darpidan bu dunyodagi chog'larda o'ylab boqmagan azoblar oshkori bo'ladi ulaa ularning dunyoda qilgan yomon ishlari oshkor bo'ladi ulri dunyodagi chogda payg'ambarning davatini mashir qi jazosi uchun ularni qattiq azob orib insonga bira musibat yetsa bizga duo qilib iltijo qiladi adinua marhamat qilib bira ne'matimizni ato qilsaq u bu ne'mat maa o'z ilmimdin yani pazlimdin amiimdin tirishchonligimdin riziq tepishni yo'llarini egadinkald ish u o'ylagandek emas balki u sinoqdir ya'ni ne'mat ato qilish bilan uni itoat qilamdu osiylik qilamdu deb sinaymiz lekin ularnin to'lisi buni bilmaydi Мұндақ сөзіне ұладың үлгір келәмі қыған, ұланың ерішкен мал мүліклері ұлаға әз қатмеді. Ұла дұнияды қыған ямаллықларының жазасын татты. Ұланың іштергі зұлым қығаллағымы қыған ямаллықларының жазасыны татыды. Ұла азабымыздың құтыламайды. Ұла білмемді ке, Алла сына шығыстың қалған адамның рызқыны кән қылыды, қалған адамның рызқыны тар қылыды. Шәкші ке,

jahannamda mutakabbirlarga o'rin yo'qmi alloh sheridan va gunohdan saqlang'uchilarni baxtga erisha yolar orqali azobdan qutuldirdi uli kulat yemaydi ua qaygurmaydi alloh har narsani yaratgochidir hamma narsaga omimonlaivazi azlariodir allohning oyatlarini inkorqil Anə şülaziyan tətqoçulardır. Ey Məhəmməd, etqın ki, ey nədalla, məni Allahdan geyrəgi ibadat qilishğa buyurumsila, soğa və səndən ilgirki peyğəmbarlarga, agar sen Allahğa şirikl tursan, sənin əməlin albatta bəkar olub getdi. Sen albatta ziyan tətqoçulardan buvb qalasan, bəlkə yolguz Allahğa ibadat qilğan və şükür qəğoculardan boğun deb bəyə kılındı. Ular Allahnı həqiqə rivişdi tunumidi. Kıyamet günü zimin pütülleri Allah'ın çangılı bulut. buludu. Allah'ın Allah on kılıdı da katılınıp durudu. Allah ola yani müşriklerinin şerik geltirgen nerslerden paktur ve üstündür. Sörü çilin ganda asmalıdaki ve zimindeki Allah halı gandın başka mehlukatlarının hemmi söylüdü. Andın sörü işkinci kittim çilin nagahan ula turup nimigi buyruldu kalıqlarına karab durudu. Ve Meşergah perverdigarının nuru bilen yoruydu.

oranglardan sizlarga parvardigoringlarning oyatlarini sizlarga o'qib ok beradigan bugungi uchrishning borlig'idan ogohlantiradigan payg'ambarlar kalmaganmi daydi ular shundoq payg'ambarlar kelgin bizni ogohlantirgin lekin azobga duchor bo'lish yokmi kufri va qilmishlari tufaylidin koirlara tegisli bo'ldi ulaa jahannamning darvozalardanka jahannamdi mangu qilinglar

qapırla doza qıqırd. Cimi hamd sana, alamların parvardigarı Allah xastur deyildi. Auzu billahi minəş şeytanir rəcim. Bismillahir rahmanir rahim. 40-cı surə, Gəfir. Məkkədə nazil bolğan 85 ayət. Nəhayət şəfqətli, mərhəmân Allahın isminlə başlayım. Ha mim. Bu kitab, yəni Quran qələb hammani bilguchi alloh darpidan nozil qilingandir alloh gunohni mag'birat qilg'uvchidir tavbani qubul qilg'uvchidir allohning azobi qattiqdir alloh inam egisidir uningdan boshqa hech ilohi yo'qdir oqibat qaytadigan joy uning dargoyidir ollohnin oyatlari ya'ni qur'on to'g'risida faqat kofirlar mujodil qilishidir uarnin shaharlarda berib kelib yurishlarga mag'rur bo'lib ketmagin a makka kopirlardan burun nohning qavmi va ulardan keyingi payg'ambarlarga qarshi uyushgan ot va samutga o'xshash jamoalar payg'ambarlarni inkor qildi payg'ambarlarni inkor qilg'uvchi ummatlardan har ummat olari payg'ambarlarini halok qilishni qasidi haqni bekor qilish uchun botil so'zlar orqaliqiaai payg'ambarlar bilan munozir qilishdi shuning bilan ularni halok qildim mening azobim qandoqkan Şunondak yana yəni elgirki ümmətlərə tegishlik bolgandak Parvardigarının azabı kafirlığa tegishlik boldu. Ular dozaq ahlidur. Ərəşni kötrüb durğan və ərəşnin çərisidəki pərişdilər Parvardigarı təsbih etdi. Həm də etdi ununğa iman etdi. Möminlərki məğfirət etdi. Ular etdi Ula Parvardigarımız sənin rəhmətin və ilmin həmən nəsini öz içig aldı. Təvbu qılanlara və sənin yolunğa ağeşkillərliyi məğfirət qılğın. Onları dozaq azabından saxlğın. Pərvardigarımız, sən onları onların ata-bubu vələrdən, ayallardan, avladlardan yaxşı boğanları onlara vədə qılğın məngüllük cənnəb ki kirgizğın. Sən həqiqətən qolıbsən, hikmət bilən isquğçısən. Pərvardigarımız, sən onları yaman işlərdən saxlğın. Sən kimni yaman işlərdən saxlayıdəkänsən, şübhəsiz ki sizə bu kundi san uninga rahmat qilgan bo'lasan bu cho baxtdir shuhsizki kofirlarga allohning dunyoda sizlarga bo'lgan g'azibi sizlarning oxiratda bir biringlarga bo'lgan g'azibinlarda chunki sizlar iymonga davat qilininla lekin iymon etmaya de ular parvardigorimiz bizni i qtim o'ldirib i tirildirdin biz gunoyimizga ixrom qildiq andi chiqish deydi. uçun üçündür ki sizler Allahны бер деп белишке чакырылганда буны инкар кылдыңлар. Агар Аллах кышри келтырылса, яны Лат, Узза катарлык бутлыгы чокынышкы чакырылсаңлар, уны тасдиг кылсылар. Яны уларның илахлыгын этирап кылсылар. Хүкм йüksek, бәюк Аллахка хас тур. Аллах силәге кудретенең аламәтләрен көст Силәге көктән ямгыр белән ризык чүшүреп

Olar qabrlardan çıxqan gündə Allahqa uladın, yəni onların əhvalidən, əməllərdən, sirlərdən heç nəsiməqbi qalmaydı. Bu gün padşahlıq kimə ki xos? Gəlib bir Allahqa xostdur. Bu gün hər adamın ki qılğan əməliyi yarışa cəza verilədi. Bu gün zulm yoxdur. Allah həqiqətən tez hesab ağucudur. Onları qiyamət günüdən ağahlandıran, ocaqda dillə, qorxuncun qatlıqlığından boğuzlarga qaplışıb oladı. ular qayg'u asratga to'lidi zolimlarga yaqin do'st va shafaat qabul qilinadigan shafaatchi bo'lmaydi alloh ko'zlarining xiyonatini va dillardagi yoshirin narsalarni bilib turdi alloh odilliq bilan hukm chiqrdi ular allohni qo'yib ibodat qilayotgan ma'budlar hech narsaga hukm chiqarishga qodir emas alloh haqiqatan bandlarning so'zlarini anglab turguchidir ularning ishlarini ko'rib turguchidir ular ziinda sayr qilib Ulan ilgiri ötkellerinin akıbetinin kandak buldu kalıgını küz etmedi mi? Ula bolsa zimindi küş ve yadıkarlıkla yani uy imarat kuruş cihette, bula yani senin kavmanın kapırlarının üstüne de. Günahı Allah ulanı cazaladı. Ulanı hiç ehadi Allah'ın azabıdan saklap kalamadı. Bu şunun ki, ulağı Peygamberleri roşan möcüzlenip gegen idi. Ula işenmedi. Şunun Allah ulanı cazaladı. alloh haqiqatdan kuchlikdir allohning azobi qattiqdir biz mo'soni mo'jizlarimiz bilan rovshan dalil bilan haqiqatan firavinga oming'a va qoringa avatduq ular mo'soni yolg'onchi sehrgar deyishdi mo'so ularga dargoyimizdanaa haq yani payg'ambarlik bilan kelganda ular mo'so bilan iymon etganlarning o'g'illarini naslini quritish uchun o'ldiringlar ayollarni xizmatga kelish uchun qoldiringlar dedi

ya'na qiyomat kuniga ishonmaydigan har bir mutakkabbirning ziyonkashlik qilishidan panoh tilayman fir'avn xondoniga mansub iymonini yoshirgan bir mo'min odam etdi sizlar parvardigoringlar aolloh degan kishini o'ldiramsizlar olbuki u sizlarga haqiqatdan parvardigoringlarning daroydin ro'shan dalillarni kaldi agar u payg'ambarlik davosida yolg'onchi yalğancı bo'lsa yolg'onchiligning zini uning o'zgidir agar u rostchil bo'lsa O sizləri qorqutqan əzabın bir qismi sizə gəlir. Allah həqiqətən həddidən aşqan yolğancını hidayət qınmaydı. Ey qavmim, bu gün saltanat sizlərinin eləkindir. Misir zəminində sizlər qalibsizlər. Əgər bizə Allahın əzabı kelsa, onundən qutulışa bizə kim yardım bərirdi? Firavun etdi. Mən sizlərə faqat nəminə doğru deyə qırsam, şunu məsləhət bərim. Sizlər mən faqat doğru yolğə başlayım.

Kimki Allah onu gumrah qılidikan, onu hidayət qovucu olmaydı. Şək şübhəsiz sizgə ilgirisiləgi Yusuf Allahın dərğoyidən royşan möcizələni ep kəldi. O ep kəgən dəlildən sizlaha haman şəklandınlar. Ta ki o vafat bolganda dəlil pak siz alda Allah onundən kən hərgiz peyğəmbər əvətməyidi dedinlar. Allah günahda həddidən aşqovcunu, dində şəklandqovcunu məşində qozdurur.

Osmanın dərvozlura yetişə bilmək. Şunun bilan mən Musa'nın ilahını görəy, mən həqiqətən Musa'nı yalğancı deyə güman qılmadım dedi. Firavun-a onun yaman əməli şundaq çiraylıq göstəldi. Firavun'un gumuraqlığı tüpəylədin, hidayət yoludə maneə qılındı. Firavun'un hilmi kirib bütünlər bərpət boldu. Firavun xanidanıdan iman etdən kişi etdi. Ey qavmim, sizlər məni eşidinlər. Mən sizlərni doğru yolğa başlayım. Ey qavmim bu dunyo tirikchiligi faqat vaqtli foydalanishdan iboratdir oxirat haqiqatan mangulik qarorgohdir kimki bu dunyoda biror yomonliqni qiladigan ekan una oxiratda shunnga loyiq jazo beriladi mayli ar bo'lsin mayli ayol bo'lsin kimki o'zi momin turib bira yaxshi ish qiladigan ekan ana shular jannatga cennet kiradi jannatda ularga isobsiz riziq beriladi ey qavmim sizlarni man do'zaxdan qutilishga da'vat qilayotsam sizlar meni do'zaxga da'vat qilyopsizlar sizlar meni allohni inkor qilishga man bilmaydigan narsalarni ununga sherik keltirishga davat qilasizlar abi mansilarni olib bandalarni gunohlarini allohga davat qilaman haqiqatan sizlar meni una ya'nibua idat qilihga chaqirsilar unin dunyo va oxiratda o'ziga ibodat qilishga chaqirgani yo'q bizning oxiri boradigan joyimiz ollohning dargoyidir gurohlida haddidan oshgochila ahli do'zaxdir siarga azo nozilsiaga an so'zimning rostligini slayilar man ishimni allohga topshiraman alloh haqiqatan bandlarni ko' vn jamdi firavn jamasigayomn azob tushdi to turdi qiyomat qoyim bo'lgan kunda Ey firavun cəması, əzabın ən qatlığına dozaq otuğu kırınglar deyildi. Ocaqda ular dozaqda özlərinə münazirələşdi. Aciz ağeşköçülərə, həkavur ağeştürgüçülərə şübhəsiz ki, biz sizlərə ağeşken eduq, bizdən dozaq əzabından bir qismini ətpəşliyə alamsizlər deyildi. Həkavur ağeştürgüçüləri şübhəsiz ki, biz hamımız dozaqda durmuş. Allah həqiqətən bəndələrinin arasında hökm çıxardı deyildi. do'zaxnikilar do'zaxga muvakkal parishtalarga sizlar parvardigoringlarga duo qilinglar u bizdan bir kunlik azobni yeniklasika ula yana do'zaxga muvakkal parishtalar payg'ambaringlar sizlarga ro'shan mo'jizalarni epganmiganmidi ula yanikurla ha ha epgagan edia ula yana parishtalar silar duo qilinglar lekin kopirlarnin duosi foydasizdir

u aql iglliri uchun hidoyatdir va nasihatdir ey muhammad mushriklarning yetkazgan arziyatlariga sabr qilgin allohning sang'a va sening tavalliringga yordam berish vadasi haqiqatan haqdir gunohingga istig'bor etgin oqshimi attini parvardigoringga hamdi bilan tasbeh etgin shuhsizki allohning oyatlari ustida o'zlarga alloh taidan kelgan hech qandaq dalil bo'lmasdin Qarısığı canjandırışdıq Allah'ının kökrəklərdə faqat kibri var. Ular Allah'ının nurunu üçrüşdən ibarət məqsəd digi idanmaydı. Allah qəsginib uların şerridən panah diləyin. Həqiqatan Allah həmmini anlapdırğucudur, həmmini göribdırğucudur. Osmanlani və zəminni yaratış əlbəttə insanların yaratışdan çox qiyindir, vəlikin insanların köpçülüyü bunu oxumaydı. Əmo ilə gözü göridğanı adam ya'ni mo'min bilan kofir barobar bo'lmaydi iymon yetgan yaxshi amallarni qilgan odamlar bilan yomon ish qilg'uvchi odamlar barobar bo'lmaydi sizlar oz vaz nasihat olasizlar qiyomat cho'qim insonlarning to'lisi uningga ishonmaydi shuning uchun ular o'lgandan keyin tirilishni qiyomat kuni beriladigan mukofot bilan jazoni inkor qiladi aytadi manga duo qilinglar

Allah'ın ehsanı şükür qınmaydı, Allah'ın mərhəməti və niğmətlərinə nankorluq qılıdı. Anişu Allah, sizlərinin parvardigarınlardır. Həmmə nərisini yaradqandır. Onundan başqa heç ilahı yoxdur. Qandaqmı Allahqı ibadat qılışdın, putlarga ibadat qılışğa bürülüb getsələr, Allahın ayətlərini inkar qoyanlar hidayətdən və həqiqətdən şundaq bürülüb getidi. Ey Muhammad Kaumunun Allah'nın ayetlerini inkar qoyanlığı qayğıyırıp getməyin. Onlardan ilğiri ötkənlər mə şındaq qan. Allah sizlərə zəminni turalğo, osmannı bina qıldı. Sizlərni sürə fikr gözdi. Sürətlərnı çiraylıq qıldı. Sizlərə türlük paq nəsilərnı rızıq qəpdi. Anı şu Allah sizlərnin pərvardigarınızdır, aləmlərnin pərvardigarı. Allahnın bərkəti böyüktür. Allah hayattır. Onundan başqa heç ilah yoxdur. Dəyinənləri şərikdən, variyadan sapqan aldı onunğa ibadat qılınlar. Cimi-həndisənə alamların Parvardigarı Allah xastdır. Ey Muhammad, etkin ki, Parvardigarımdan məng roşən dəlillə gələn çagda sizlər Allahnı qoyub ibadat qılıyotqan butlərnə ibadat qilishdin məni qılındım. Alamların Parvardigarı boysunuşğa buyruldum. Allah sizlərni, yəni Atağla Adam alayhis salamnı topraqdan

Ой кәлсі деп алдырған азап نازл болды. Олар біздің азабымызды көйгеншеде біз бір Аллаға иман еттік, біз бұрын Аллаға шірк келгендерімізді инкар қылдық деді. Біздің азабымызды көйгеншеде айтқан иманының оларға пайдысы болмады. Ой яна азапны көйгенде айтқан иманның пайдылық болмасылығы Алланың бәндері арасында tutқан жолыдыр. Бұл жақта кафрла Əuzu billahi minəşşeytanir-racim. Bismillahir-rahmanir-rahim. 41-ci surə Fussilat. Məkkədə nazil olan 54 ayət. Nəhayət şefqətli, mərhəmətli Allahın isminlə başlayıram. Ha Mim. Bu nəhayət şefqətli, mərhəmətli Allah tərəfindən nazil qılınan vahiydir. Ayətlər açıq bəyan qılınan kitabdır. Biladigan qavm uchun nozli bo'lgan arabcha qur'ondir Mu'minlar jannat bilan xushxabar beruvchidir. kofirlarni dozaq bilan Ular mushriklarning to'lisi uning oyatlarini fikr qilishdan yuz o'rdi. Ular i qilishdanyu odi Ular payg'ambarga bizning dillarimiz sen bizni davat qilgan narsalardan pardalangan quloqlarimiz eg'ir sen bilan bizning orimizda parda ya'ni diniy o'xshamaslik o'xshamaslib Сен үз исеңне кыл, без мо хакыикэтан үз ишимизне кылайлы, диде. Сен ул мышрикларга мен силерге охшаш инсанман, моңа илаһинглар бер илаһ тур деп байы кылынды. Уның иман ва таат ибадат белән юзленнәргә ва уныңдан мәгфирәтләнгәләр диген. Мышрикларга вай, улар закят беемейт, ахиреткә ишенмейт. Иман иткән ва яхшы амалларны кылганларга әлбәттә үзлексез савап sizlar ziminni iki kunda yaratgan allohni inkor qilamsizlar va vaua sherla keltiramsizlar, u olamlarning parvardigoridir degan. O'z ziminnin ustida nurg'un tog'larni yaratdi ziminni barkatlik qildi ahli zimnni rizqini belgiladi. ziminni yaratish bilan aholisining rizqini belgilashni kam 4 kunda tamomladi ziminni va uningdagi narsalarning yaratilish muddatini so'rg'uchilar uchun bu javobdir Ondan o asmannı yaratışqa yüzlendi. Alboqə o tuman altıdə idi. Asman bilan ziminğa ixtiyori yoki ixtiyarsiz aldı kelinglar, ya'ni amrimni qabul qilinglar dedi. Ishkilisi ixtiyori keldiq dedi. Alloh yetti osmonnı ikki kunda yaratdi. Har osmonning ishini o'ziga bildirdi. Ya'ni har osmonning ehtiyojliq ishlarini o'rnatdi. Eng tuyangi osmonnı yulduzlar bilan zinnatladoq va qo'g'doduq. Bu anishi g'olib hammini bilguchi Allohning taqdiridir.

tboi ziminda allohning banlari va unin bilan imon eqoli haqsiz ravishda yo'g'onchilik qildi ular kuch quvvatda bizdan kim ortiq dedi ular o'zlarini yaratgan allohning kuch quvvati o'lardan ustun ekanligini bilmadimi ular bizning oyatlarimizni inkor qildi ulo bu dunyoda horqig'uchi azobni tetitishimiz uchun shumkunlardi qattiq soquq shamolni ava oxiratning azobit ular azobni dai qiladigan yordamga erishamaydi saoa bo'lsa to'g'ri yo'lni ko'rsatdi ula hidoatin korli yani gumrohlini ortiq kodi qilmishlari tufaylidin ularni qa chaqmoq azobi halah qildi imon etqanlai va taqvodorlarni yani solih alayhisalom bilan unina agasganlarni azobdan qutquzdiq u kunda allohnin dushmanlari do'zaxqa to'planidi oldi orqasi yig'ilib bo'g'ucha to'xtatib qo'yilidi Ола дозақ кегенде, оланың құлақлары, көзлері ва терлері оланың қылмышлары хақыда көақлық берді. Ола өзлерінің терлерге, немеш кі біздің зейнімізгі көақлық бәдіңла, дейді. Терлері, әр нәрсіні сөзлеткен Аллах бізіні сөзләтті, о дәсләпті сіләні яратты, оның дәргайығы қайтырылы сіләді, дейді. Сіләді дүниядікі чеғанлада, қолықанланың, көзіңланың, Tərlərinlərinin sizlərinin zihinlərə guvaq veririshinin saqlanmagan idiñlar. Lekin sizlər qilmişinglərden nurgun ishlani Alloh bilmeydi deb guman qildinglər. Parvardigarınlarga qilğan ani şu qabik gumaninglər sizlərni alaq qildi. Şunun bilan ziyan tad qoçulardan boldinglər. Agar ular azap qıçıdisa, çidamcanlıqının faydası yoq. Dozaq ularınñ joyıdır. Agar ular Allohdan razılıq dilese, hərgiz razılığa erişänmaydı. ulara biz shaytonlardin do'stlarni musallad qildiq ular yana shaytonlar ularga olii narsalarni ya'ni ularning hozirgi va kelgusidagi qabih amallarini chiroyli ko'rsatdi ularga ulardin ilgari o'tgan insonlardin va jillardin bo'lgan gunohkor shaqi ummatlar qatorida azob so'zi tegishli bo'ldi chunki ular ziyon tortuvchilar edi kopirlar bu qur'onga quloq sonmanglar uni ilashtiribnla silar g'albi qilishinlar deydi.

Ulanı ayaqlarımızın astıda çaylayımız dedi. Şübhəsiz ki, Parvardigarımız Allah tur deganlar ondan doğru yolu boğanlara fərishtələr düşüb, qorxmağlar, gəm qınmağlar, sizlərə vəd qılınğan cənnət üçün hüşal olağlar. Biz dünyada, axirətdə sizinin dostlarınız. Cənnət sizlər üçün könlünlər tartdıq nəsələrinin hamısı və diləgən nəsələrinlərinin hamısı var. Ulan ayıdı məqbrət qovucu, ayıdı məhriban alloh tarafidan berilgan ziyofatdurdadi allohga ya'ni allohni tavhidiga ta va toitiga davat qilgan yaxshi amallarni qilgan va man haqiqatdan musulmonlardindirman degan kishidimi mu, yaxshi so'zlik odam bormi yaxshi ish bilan yomon ish barobar bo'lmaydi yaxshi hislat orqali yomon hislatga taqobil trg'in shunda qilsang san bilan o'zi orida datbor dam go'yo sirdosh do'stingdek bo'lib qoladi bu hislatga faqat savrchani bu hislatga faqat buyuk nisibi egisi erisi agar shayton seni vasvast qilib yuqorqi hislatni o'zlashtirmaslikka kuch kirsa allohga sig'inib shaytonda sharidin panoh tilagin alloh anglab turg'uchidir ishlarini bilib turg'uchidir. kecha bilan kunduz kun bilan oy Allohning birligi va qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. qudritini ko'rtadigan ma'la.

alloh qimisani ko'rib turg'uvchidir shubhisizki quron kalganda uni inkor qilganlar attiq azobga uchraydi shuhsizki quron g'olib kitobdir uni oldidinmi orqasidinmi ya'ni hech qaysi tadinbu i noil qiinandia faqat ilgarki payg'ambarlarga qavmlari taridan aytilgan so'zlardir shubhasizki sening parvardigoring mag'birat egisidur va qattiq azob egisidir mobodo biz uni ajam tilidai qur'on qilib nozil qilgan bo'lsak ula albatta nemisga uning oyatlari biz tushundigan tilda ro'shan bayon qilinmadi payg'ambar arab kitob ajamhi u imon klti hidoyatdir vashifodir iymon etmaydiganlarning Qur quloqlari qur'onni anglashdan ig'irdir qur'on ularning dillarii qo'rliqdir ya'ni ular hidoyat nurini ko'maydi ani shular yiroqdinidaqil'ohilardir ya'ni ular haqni qabul qilmaslikda imonga yiroqdan chaqirilgan mosoinin yiroqligidan chaqiriqni onglamagan kishilarga o'xshaydi biz haqiqatan mos kitob yana tavratniat qidi uhaqa ixtilo bo'ldi agar parvardigorinni ularni jazolashni qiyomat kechiktirish vadasi bo'lmasa edi albatta ularning orasida hukm chiqariladi de